Toshkentda 1-marta axborot va raqamli savodxonlik oyligiga bag'ishlangan forum bo'lib o'tdi. Forum Toshkent xalqaro Westminster universiteti tomonidan tashkil etildi. O'zbekiston tarixida 1-marta Westminster universiteti talabalari uchun axborot va raqamli savodxonlik darsi kiritildi. Maqsad yoshlarga internet tarmoqlardagi axborotlarni to'g'ri tahlil qilishlariga yordam berish. Ushbu fanning yana bir afzalligi shundaki, foydalanuvchilar mazkur ma'lumotlarga tanqidiy ko'z bilan qarashni ham o'rganishadi. Forumda Rossiya, Niderlandiya, Chexiya, Angliya va Amerika Qo'shma Shtatlaridan kelgan mutaxassislar o'z tajribalari bilan o'rtoqlashdilar. Biz bugun savodxonlik kunini nishonlayapmiz. Aslida kuz faslining 2-oyi UNESCO tomonidan 10 yil avval savodxonlik oyi deb e'lon qilingan edi. Shundan beri dunyo miqyosida oktyabr oyi xalqaro savodxonlik oyi sifatida nishonlanib kelinadi. Bu yil esa O'zbekistonda ham savodxonlik oyligi o'tkazilyapti. Forumda Amerika Qo'shma Shtatlari va Angliyadan tashrif buyurgan axborot savodxonligi bo'yicha mutaxassislar ishtirokida vebinarlar ham o'tkazildi. Axborot savodxonligi asosan talabalarga mantiqiy o'ylashni, akademik resurslardan to'g'ri foydalanishni va akademik yo'lda to'g'ri tadqiqot olib borishni o'rgatadi. Bu hozirgi kunda juda ham muhim. Hozirgi kunda mana vebinarlarimiz AQSh bilan o'tkaziladi va Angliya universitetlari bilan ham vebinarlar o'tkaziladi va ulardan kelgan mehmonlarimiz ham o'zlarining prezentatsiyalarini taqdimot etishadi. Eslatib o'tamiz, axborot va savodxonlik darslari yurtimizdagi boshqa oliygohlarning o'quv dasturlariga hozircha kiritilmagan.